Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, video darslarimizda davom etamiz. Bugungi video darsimiz Buxoro amirligining tashkil topishi haqida bo'ladi. Buxoro amirligining tashkil topishi bu sizning darsligingizda 14-chi mavzu hisoblanadi. Oldingi bobda yoki oldingi bo'limlarda Buxoro xonligining tashkil topganligi haqida gaplashgandik. Endi Buxoro amirligi haqida ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Buxoro xonligida vujudga kelgan parokandalik albatta Eronning Buxoro xonligiga hujum qilish uchun qulay sharoit yaratib berdi. O'sha Buxorodagi ichki ziddiyatlar, hokimiyat uchun kurashlar albatta tashqi kuchlarga imkoniyat yaratib berdi. Shuning uchun Eron bunga urinib ko'rdi. Bu paytda Eron shohi Nodir shoh bo'lgan. U birinchi hujumni 1736-yilda amalga oshirdi Buxoro xonligiga. O'g'lini jo'natgandi, ya'ni Rizo quli boshligida qo'shin jo'natgandi. Lekin bu yurish muvaffaqiyatsiz tugaydi, chunki Buxoro xoni Xiva xondan yordam so'rashga majbur bo'ladi va Xiva xoni Elbars xonning yordamga kelayotganligi sababli Rizo quli qo'shinni orqaga qaytarib ketishga majbur bo'ladi. Ikkinchi hujumga to'xtalsak, ikkinchi hujum 1740-yilda amalga oshirildi. Endi Nodir shohning o'zi Buxoroga qarshi qo'shin tortadi va Buxoro xonligida bu paytda muntazam qo'shin yo'q edi. Va o'z xonligida ichki nizolar bartaraf etish bilan ovora bo'lib qolgan, ya'ni o'zini davlatdagi ichki nizolar bilan band bo'lgan Xiva xoni bu safar Buxoroga yordam bera olmadi. Bu esa Nodir shohga juda qo'l keldi. Buni ustiga Muhammad Hakimbek otaliqning o'g'li Muhammad Rahim Nodir shoh tomoniga o'tib ketdi. Nodir shohning yaqinlashib kelayotganidan qo'rquvga tushgan Abdul Fayz xon esa qarshidan Hakimbek otaliqni chaqirib oldi va Nodir shoh huzuriga elchi qilib jo'natdi. Unga Nodir shohning Buxoro xonligini xarobaga aylantirmaslik shartlari haqida kelishuvga erishish vazifasi yuklatildi. Xo'p, Hakimbek bu vazifani uddaladi. Buxoro Eron bosqiniga qarshi tura olmagandan keyin Abdul Fayz xon taslim bo'lish shartlari haqidagi shartnomalarni imzolashga majbur bo'ldi. Quyidagi jadvalda Buxoroga Eron tomonidan qo'yilgan shartlar berilgan. Ya'ni 1740-yildagi shartnomadagi qo'yilgan shartlar. E'tibor qiling, 4 ta shart berilyapti jadvalda. Birinchisi, Nodir shoh oliy hukmdor deb e'lon qilinishi kerak. Ikkinchisi, Buxoro xonligi esa Eronga qaram davlat deb tan olinishi kerak. Uchinchisi, Buxoro Eronga katta miqdorda o'lpon to'lashi kerak va 4-tinchisi, Buxoro xonligi aholisidan 10 ming nafarlik qo'shin to'planib, Nodir shoh ixtiyoriga jo'natilishi kerak. Bu qo'shinga Muhammad Hakimbekning o'g'li Muhammad Rahim qo'mondon etib tayinlandi. Shu tariqa Fayzxon amalda Eronga qaram qo'g'irchoq hukmdorga aylandi. Nomiga hukmdor, lekin amalda davlat Eron tomonidan boshqariladigan bo'ldi. Muhammad Hakimbek esa qo'shbegi, ya'ni bosh vazir lavozimini egalladi. Butun hokimiyat amalda uning qo'lida to'plandi. Endi Ashtarxoniylar hukmronligining barham topishi deyarli aniq bo'lib qolgan edi. Endi Buxoroda Mang'itlar sulolasi hokimiyatining o'rnatilishi qay tariqa yuz berdi, bunga to'xtalamiz. Buxoroda Ashtarxoniylar sulolasi hukmronligi davrida o'zbek qabilalaridan biri Mang'itlarning nufuzi osha boshlagan. Bu qabila hokimiyat to'la Ashtarxoniylar qo'lida bo'lib turgan davrlarda ham ularga sadoqat bilan xizmat qilgan edi. Lekin keyinchalik Buxoroda Mang'itlar alohida nufuzga ega bo'lish uchun astoydil kurashgan. Va e'tibor qiling, bu alohida nufuzga ega bo'lishga kimni davrida erishildi desak, Hakimbek davrini eslashingiz kerak bo'ladi. Aksariyat abituriyentlar o'shani testga savol berib qilib tashlansa, Muhammad Rahimbekni belgilab chiqishadi. Nimagaki bu savolni ishlayotganda Muhammad Rahimbekning o'sha Mang'itlar hokimiyatini o'rnatganligiga e'tibor qaratadi va bu Muhammad Rahimbek bo'lsa kerak degan xayolga borishadi. Lekin unday emas. Mang'itlar alohida nufuzga ega bo'lgan davr bu Hakimbek, ya'ni Muhammad Rahimbekning otasi davrida bo'lgan edi. Muhammad Hakimbek 1743-yilda vafot etgach, Rahimbek o'z qo'shini bilan Buxoroga qaytib keldi va o'zining muntazam qo'shinga egaligidan foydalanib, hokimiyatda otasi kabi alohida mavqe uchun da'vogarlik qila boshladi. Chunki uning qo'l ostida 10 ming nafarli qo'shin turibdi. Bu hazilakam kuch emas. Mana shu qo'shin kuchidan foydalanib, Muhammad Rahimbek alohida e'tiborga va mavqega da'vogarlik qila boshladi. So'nggi Ashtarxoniy Abdul Fayz xon uni otasining o'rniga tayinlashga majbur bo'ldi. Nodir shoh 1747-yilda o'ldirilgandan so'ng Eronda boshlangan ichki kurashlar Muhammad Rahimbekning Buxoro taxtini egallashiga ham yo'l ochdi.
Demak, 1747-yilda Eronda Nodir shoh o'ldiriladi. Hali bu ma'lumotlar 8-sinf jahon tarixi darsligida ham berilgan ma'lumotga ega bo'lasiz. Uni buyrug'i bilan Abdulfayz xon 1747-yilda o'ldirildi. Ya'ni 1747-yilda Eronda Nodir shoh o'ldirilgan bo'lsa, Buxoroda Abdulfayz xon o'ldirilyapti. Muhammad Rahimbey taxtga Abdulfayz xonning o'g'li Abdulmo'minni o'tkazadi va uni o'ziga kuyov qilib oladi. Ko'p o'tmay Muhammad Rahimbey soxta xonlarni ham qatl ettirdi va 1756-yilda hokimiyatni to'la egalladi. Biroq Mang'itlar Chingiziylar nasliga mansub emas edilar. Shuning uchun ham Mang'it hukmdori o'zlarini xon deb emas, balki amir deb atagan ekan. Buni sababini bildingiz, tushundingiz. Ta'kidlab o'taman. Mang'itlar davridan boshlab, ya'ni Buxoroda Mang'itlar hukmronligi boshlangandan boshlab, Buxoro amirligi deb atala boshlandi. Bunga sabab Mang'itlar Chingiziy nasliga mansub emas edilar. Shuning uchun ham Mang'it hukmdorlari o'zlarini xon deb emas, balki amir deb ataganlar. Shunday qilib, 1756-yili Buxoroda hokimiyat tepasiga kelgan yangi sulola Mang'itlar sulolasi hukmronligi boshlandi. Sulola davlatni 1920-yilgacha, ya'ni Buxoro amirligi ruslar tomonidan tugatilgunga qadar hukmronlik qilgan. 1756-yildan boshlab Buxoro xonligi endilikda Buxoro amirligi deb ataladigan bo'ldi. Xo'p, keyingi ma'lumotlarga to'xtalamiz. Buxoro amirligida markaziy hokimiyatni mustahkamlash uchun Muhammad Rahim amalga oshirgan islohotlar mana shu jadvalda berilgan, e'tibor qilasiz. Muhammad Rahim davri nechinchi yillar? 1756 va 1758-yillar hisoblanadi. 2 yil davomida hukmronlik qilgan. O'sha davrdagi ishlar va o'zgarishlarga to'xtalamiz. Mustaqillikni da'vo qilib yurgan ushbu viloyatlarni, ya'ni bo'ysunishni istamaganlarni qarshi kurash olib bordi va ularga 4 yil qarshilik ko'rsatdi. Bu hududlar Miyonqol, Nurota, Qobodiyon, Boyson, Shahrisabz va Urgut kabi mana shu 6 ta hududni eslab qolishingiz kerak. Miyonqol, Nurota, Qobodiyon, Boyson, Shahrisabz, Urgut. Va bu hududlarni bo'ysundirish uchun boya aytganimizdek 4 yil vaqt sarfladi. Amir Muhammad Rahim mamlakatda o'zining hokimiyatni mutlaq hokimiyatini o'rnatish hamda ichki boshboshdoqlikni tugatish siyosatini yuritadi. Bu siyosatdan ko'zlangan maqsad davlatni markazlashtirish edi. Muhammad Rahim maqsadni ro'yobga chiqarishga qat'iy kirishadi. Amir Muhammad Rahim markaziy hokimiyatga bo'ysunmaslikka urinayotgan qabilalarni yashab turgan joydan ko'chirtirib yuborish amaliyotini ham qo'llagan. Bu ma'lumotga diqqat qiling, chunki qaysi hukmdor bo'ysunishni istamagan qabilalarni o'zi yashab turgan hududlaridan ko'chirib yuborish siyosatini qo'llagan degan savolga bu javob bo'ladi. Xo'p, keyingi hukmdorga to'xtalamiz. Muhammad Rahim Beydan keyin taxtga Doniyor Bey Otaliq o'tiradi. Doniyor Bey Otaliq davri 1758-1785-yillar bo'ladi. Ona davrida qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Birinchidan, Doniyor Bey Otaliq qo'shinni mustahkamlashga va unga tayanib ish ko'rishga harakat qildi. Demak, Doniyor Bey siyosati davomida qo'shinga ko'proq tayangan va qo'shinga ko'proq imtiyozlar bergan. Ikkinchi, barcha Mang'it beklarga katta yer mulklarni tanho qilib berdi, ya'ni tanho shaklida inom qildi. 3-chi, xalqdan olinadigan soliqlar avvalgiga nisbatan ancha ko'paytirildi. Doniyor Bey Otaliq davrida mustaqillikka intiluvchi viloyatlar faoliyati ham kuchayib ketdi. Bu viloyatlar Balx, Hisor, Ko'lob, O'ratepa. Mana shu 4 ta viloyat. Muhammad Rahim 4 yil urungan hududlar 6 ta bo'ladigan bo'lsa, Doniyor Bey davrida bo'ysunishni istamagan, mustaqillikka harakat qilgan viloyatlar soni 4 ta: Balx, Hisor, Ko'lob, O'ratepa. Buni eslab qolishingiz zarur. 5-dan esa katta yer egalarini o'zboshimchaligi haddan oshib ketdi. Chunki ularning huquqlari va vakolatlari kengaytirilgandan keyin ular o'zboshimcha siyosat yurita boshladi. Keyingi hukmdor Buxoro amirligida Amir Shohmurod davri hisoblanadi. Uning davri 1785-1800-yillar hisoblanadi. Xalq orasida u Amir Ma'sum, ya'ni begunoh amir nomi bilan mashhur bo'lgan. Uning davrida u umuman o'zi darvishona hayot kechirardi, shayx maslahati bilan bozorda yuk tashuvchilik qilardi.
Demak, shayx maslahat bergan ekan unga. Keyin esa pichoqqa qin yasab sotib, shu orqali ro'zg'or tebratgan. Amir Shoh Murod faoliyatda ommaga tayanib ish tutgan. Qiyoslaydigan bo'lsak, otasi Daniel Bey davrida ko'proq hukumat harbiylarga tayangan bo'lsa, Shoh Murod davrida ko'proq ommaga, ya'ni oddiy xalqqa tayanib ish tutdi va ularning xohishlarini, istaklarini o'z siyosatda ifoda etdi. Keyingi Amir Shoh Murod faoliyatida adolat tamoyillariga qattiq amal qildi. Amir Shoh Murod yoshligidan xudo joy, porso, ya'ni porso degani pokiza bo'lib yashadi. Madrasani bitirib, darvishlik jamoasi targ'ibotchisidan biriga aylandi. Xalq uni hurmat bilan Amiri Ma'sum, ya'ni begunoh Amir deb atadi. Xo'p, Amir Shoh Murod juda ko'p o'sha davlat va xalq farovonligini oshirishga qaratilgan islohotlarni amalga oshirgan. Ko'rib turganingiz bu jadvalda o'sha islohotlar aytib o'tilgan, diqqat qilasiz, bu juda ham muhim. Birinchidan, Amir Shoh Murod islohotlar o'tkazib, davlatni mustahkamlashga erishdi. U mamlakat hayotda savdogar va hunarmand qatlamining qanchalik ahamiyatga egaligini to'g'ri baholay oldi. Shuning uchun ham savdo va hunarmandchilikning o'sishi uchun barcha zarur sharoitlarni ta'minlab berdi. Ya'ni savdogarlarga, hunarmandlarga alohida e'tibor qaratdi va ularga ishlashi uchun, faoliyati uchun yaxshi sharoitlarni yaratib berdi. Bu Buxoro aholisiga tarxon yorlig'ini yozib berdim. Unga ko'ra aholi savdo daromaddan to'laydigan boj solig'idan ozod etildi. Hunarmandlardan pul yig'ish, ularni majburiy mehnatga jalb etish taqiqlandi. Asosiy soliq xiroj miqdori kamaytirildi. Urush kelib chiqqanda qo'shinning xarajati uchun olinadigan jo'l deb ataluvchi yangi soliqni joriy qildi. Zarafshon vodiysida, Amudaryo, Qashqadaryo vohalarida sug'orish tizimlarini qayta tiklatdi. Markaziy hokimiyatga bo'ysunishni istamagan viloyat hokimlariga qarshi shiddatli kurashlar olib bordi. Rais, ya'ni muxtasif va qozi askar, ya'ni harbiy sud mansablarining nufuzini yanada orttirdi. Mamlakat iqtisodiyotini yo'lga qo'yishda Shoh Murod o'tkazgan pul islohoti ham muhim ahamiyat kasb etgan. Birinchi, islohotga ko'ra sof kumush tanga muomalaga kiritildi. Ikkinchidan, kimda kumush bo'lsa, zarbxonaga kelib, undan pul zarb ettirib olishga ruxsat berildi. Amir Shoh Murod joriy qilgan qonun bo'yicha kim mol-mulkka xiyonat qilsa, jamiyatdagi martabasidan qat'iy nazar qattiq jazoga tortiladigan bo'ldi. Amir Shoh Murod faoliyatiga yuksak baho bergan mashhur olim Ahmad Donish hisoblanadi. U uni faoliyati haqida shunday deb yozgan edi. U amirlik qalamini kambag'allik kiyimi bilan bezadi. Jahon bog'idan dushmanlik va yomonlikni tomiri bilan sug'urib tashladi va adolat nihollarini o'tkazdi degan ma'lumotlarni Ahmad Donish Shoh Murod haqida yozib qoldirgan edi. Shuning bilan bugungi mavzumiz yakuniga yetdi. Shu o'rinda bir ma'lumotni aytib ketmoqchiman. Amir Shoh Murod o'tkazgan pul islohoti mamlakatda kumush chayqovchiligining oldini olgan, ya'ni uni chayqovchilik degani olib sotarlik, oddiy tilda aytadigan bo'lsak, mahalliy o'zimizni tushunadigan tilda gapiradigan bo'lsak, olib sotarlik. O'rtada vositachilik qiladi, kumushi bor bilan zarbxona o'rtasida vositachilik qiladigan va bundan foyda ko'radigan kishilar bo'lgan. Ya'ni kumushi bor kishidan kumushni olgan ma'lum qiymatda. Keyin u ustiga foydasini qo'yib, zarbxonalarga yoki boshqa kishilarga sotgan vositachilar bo'lgan. Ya'ni xalq to'g'ridan to'g'ri o'zini kumushi bo'lsa zarbxonaga kelib tanga qilib ololmaganda, o'rtada vositachilar foyda ko'rgan. Bu esa kumushni yanada qimmatlashishiga sabab bo'lgan. Shuni oldini olish uchun Shoh Murod aytayaptiki, boya aytib o'tganimizdek, kimda qo'lida kumushi bo'lsa, uni vositachiga, ya'ni o'rtadagi olib sotarga sotmasdan, to'g'ridan to'g'ri zarbxonaga kelib, kumushidan tanga yasattirib foydalanishi mumkin pul o'rnida degan qaror chiqardi. Bu esa kumush chayqovchiligining oldini olgan va uning haddan tashqari qimmatlashib ketishining oldini olgan ekan. Jadvaldagi ma'lumotlarga juda ham e'tiborli bo'lasizlar. Bularni albatta sinchiklab o'rganib, tushunib, eslab qolishingiz kerak bo'ladi. Hozircha shular bugungi mavzumiz, Buxoro amirligining tashkil topishi haqida. Keyingi mavzularimizda ham davom etamiz. Kuzatishda davom eting. Darslar haqida har doimgidek fikr va mulohazalarni albatta
kommentariyada yozib qoldiring. Xayr, omon bo'ling, o'qishdan charchamang.